Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Bugun bu video obzorimizda chimadan kolyaska, прогулочная коляска и нин бэби. Bu sumkasidan boshlayman, aksessuardan. Mana bunaqa ikkita etajli sumka, mana bu yerda ham отделениесi bor, и bu yerda ham отделениесi bor. Termos sumka desa ham bo'ladi. O'zini maxsus kurchoklari bilan, lifuchkalari bilan ruchkaga qistiriladi. Chetdan shunaqa kuratni turadi. Pastakanliklari bor. Kazroklari esa cho'ziladi. Mana ko'rib turganingizdek, yana ham cho'zilib pastroq bo'ladi mana. Bemalol quyosh yoki shamoldan to'sib turadi. Ruchkalari kesov, eko koja ruchka, qalin eko kojadan qilingan. Oldi bamperli ruchkasi ham shunaqa. Ruchkasi esa oldi bamperli ruchkasi. Mana bunaqasiga ochiladi mana. Ko'rib turganingizdek, bolani olishga, solishga qiynalmaysizlar. 5 ta tochkali kamar, naplechniklari bilan. Ichiga yotadigan joyi esa qavilgan, chiroyli qilib qo'yilgan mana. Ruchkasi esa mana bunaqa eko kojali. Qishda etik bilan o'tirsa ham bola kirib bo'lsa nomni artib qo'yvorasizlar bo'ldi. Va qanaqasi ko'tariladi, yotadigan joyi tekis bo'ladi. Bu mexanistik. Ko'rib turganingizdek, bitta ko'tarilishda ko'tariladi, knopkasini bossangiz tushadi. Balonlariga ahamiyat beringlar. Такой шипованный балон, ya'ni g'adir-budurli, protektorli, penorezinali balon. Videonishim derskilik. Bir korzinasiga ahamiyat beringlar, juda katta qilib ishlangan, u perkarding kolyaskalarning korzinasidagi. Mana buni ochiladi. Bu yerda ham do'stlik bor. Bunaqa dashdiviklari ham bor komplektda. Zimli chuxollari ham bor. Zimli chuxollari bilan esa mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ko'ringlar, mana zimli chuxolni taqib qo'yib, kapshonini tushirib qo'ysanglar, vobshe chotki bo'ladi mana. Shamol o'tmaydi, yomg'ir, qor chotki himoyalangan. Turishini ham ko'ringlar videoni. Mushni. Tomonda esa mana shunaqa akoshkasi bor. Kontrol akoshkasi. Mana bu yerda ham shunaqa ochib qo'ysanglar bo'ladi. Havo kirib turish uchun. Zo'r. Mana bu yerda ham cho'ntaklari bor. Yig'ilgandi mana. Chimadan bo'lib, mana ruchkalari ham bor. Xicham bo'ladi. Bemalol bu joyga sig'ib ketaveradi. Sumkasini topib tushirsangiz, undan ham xicham ko'rinadi.